Xolid al-Asad 10 yil avval nafaqaga chiqqan. Islomiy davlat jangarlari olimni o'g'irlab ketib, bir oy asir saqladi. 18-avgust kuni Asad omma oldida vahshiylarcha qatl qilindi. Olimni yaqindan bilganlar hamda asirlikka olinishidan avval u bilan suhbatlashganlarning aytishicha, olim Palmiraning eng qimmatbaho xazinalari qayerda joylashgani haqida ma'lumot berishdan bosh tortgani uchun jangarlar uni qatl qilishgan. Asadni kamida 15 yil bilgan Abu Ahmadning aytishicha, Asad har kuni o'z shahri Tadmordan Palmiraga piyoda borib ishlagan. Jonini saqlab qolish uchun Palmiradan qochib ketgan Ahmad oxirgi marta Asadni 13 iyun kuni ko'rgan. Olim do'sti Ahmadga jangarilar tomonidan so'roq qilinganini aytgan. Ozodlik bilan suhbatda Abu Ahmad menga Islomiy davlat chaqirganini aytdi. Ular Asad eng qimmatbaho tarixiy buyumlar qayerda yashiringanini oshkor qilishini istashgan dedi. Uni o'ldirishlarini bilgan. Shunday bo'lsa-da men shahardan ketmayman, shu yerda qolaman degan. Ushbu maqolada nomi tilga olingan barcha suriyaliklarning ismi xavfsizlik nuqtai nazaridan o'zgartirildi. Asadning qarindoshi Halil al-Haririyning aytishicha, olim Palmiradagi har bir tarixiy buyumga, har bir toshga bog'lanib qolgan bo'lgani uchun o'z uyidan ketmasligi aniq bo'lgan. Ozodlikka bergan intervyusida Hariri, Asad o'zi duch kelgan xavfni anglab turgan bo'lsa ham shahardan ketishdan bosh tortgan dedi. G'ayridinlar va butparastlik. Asadning do'stlari va faollarining aytishicha, jangarilar olimni bir oy asir saqlab, 18-avgust kuni qatl qilgan. Asad qatl qilingani haqida xabar tarqalganidan keyin, Palmira turg'uni Abu Muhammad al-Tadmuri Ozodlik bilan WhatsApp orqali suhbat qilib, ular olimni maydonga qora mashinada olib kelishdi. Keyin radio karnay orqali odamlarni qatlni tomosha qilishga chaqirishdi deb yozdi. Tadmurining aytishicha, jangarilar Asadni qatl etish hukmini 150 dan oshiq odamga, jumladan ayollar hamda bolalarga o'qib eshittirgan. So'ngra yuziga niqob taqib olgan jangari xaloyiq oldida qilich bilan olimning boshini tanasidan judo qilgan. Uning tanasi yerda 6 soatdan oshiq, ertalabki 11 dan kechki 5 gacha yotdi deb yozdi Tadmuri. So'ngra uning tanasini ustunga ilib qo'yishdi deyiladi WhatsApp orqali yuborilgan xabarda. Ijtimoiy tarmoqlarda Islomiy davlat jangarilari Asadning tanasi ekanligini iddao qilib tarqatgan mudhish suratda olimning qonga belangan va boshsiz tanasi yo'l bo'yidagi svetofor ustuniga sariq arqon bilan osilganini ko'rish mumkin. Ko'zoynaklari zarar ko'rmagan Asadning boshi bo'lsa yerda, oyoqlari o'rtasida turibdi. Murdaga bog'lab qo'yilgan plakatda Murtad Xolid Muhammad al-Asad deb yozib qo'yilgan. Plakatda yana olim Nusayr tuzumiga loyiq bo'lganlikda ayblanadi. Nusayr Suriya prezidenti Bashar al-Assad hukumati haqida qo'llaniladigan haqoratomuz atamadir. Arab matbuotida tarqatilgan xabarlarga ko'ra, plakatda jangarilarning fikrlashiga ko'ra, Assad qo'l urgan 5 jinoyat aytib o'tilgan. Bular orasida kofirlar konferensiyalarida Suriya vakili sifatida qatnashish, Palmirada butparastlik direktori sifatida faoliyat yuritish hamda Eronga qadam bosish kabi ayblovlar bor. Sukut saqlamasligimiz kerak. Hukumatni qo'llovchi va unga qarshi siyosatchilar, faollar hamda ziyolilar bir ovozdan Asadning qatl etilishini qoraladi. Asadning davomchisi, Suriya tarixiy buyumlar va muzeylar bo'limining hozirgi direktori Ma'mun Abdulkarim Suriya Arab yangiliklar agentligi bilan suhbatda jangarilar keksa olimni sovuqqonlik bilan o'ldirganini aytdi. Suriya revolyutsion va muxolifat kuchlari milliy koalitsiyasi tuzgan Suriya muvaqqat hukumatining madaniyat vaziri Samah Hadaya ham Asadning qatl qilinganini qoraladi. Suriyalik faylasuf Ahmad Barqavi Asadning qatl etilishi taraqqiyot, zamonaviylik va butun insoniyatni o'ldirishga qaratilgan dedi. Barqavi 19-avgust kuni o'zining Facebook sahifasida Asad tuzumi allaqachon minglab odamni o'ldirgani uchun bir olim o'limiga e'tiborimizni qaratmasligimiz kerak demang. To'g'ri, tuzum misli ko'rilmagan mudhish jinoyatlarga qo'l urib keladi, ammo Islomiy davlat jinoyatlari sabab sukut saqlab o'tirmasligimiz kerak deb yozdi. Asad o'z hayotini Palmira xazinalarini o'rganishga bag'ishlagan. Olim 1963 yildan 2003 yil nafaqaga chiqqunicha Palmira tarixiy buyumlar va muzeylar bo'limiga yetakchilik qilgan. Suriya Arab yangiliklar agentligiga ko'ra, Asad nafaqaga chiqqanidan keyin ham mutaxassis sifatida ishlashda davom etgan. Asad hukmron Baas partiyasi a'zosi bo'lgan. Bu narsa uning karyerasiga ijobiy ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Shunday bo'lsa-da, Asad arxeologiya olamida o'chmas iz qoldirdi. UNESCO rahbari Irina Bokova aytganidek, Islomiy davlat buyuk odamni o'ldirdi, ammo ular hech qachon tarix ovozini o'chira olmaydi.